Assalomu alaykum azizler. Salomat mısınız? Yakınlarınız tinç aman mı? Her sefer takdirler için mavzu tallarkenimiz şayet o kimgedir ders bulsa, kimdir doğru yolga kaçsa deb niyet kılamız. Maksadımızı erişetken bulsak demek doğru yoldamız. Bugünkü vakiyanı ham ana şu niyette namayiş kılmakçımız. Assalomu alaykum. Onajon yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Rahmat. Xudoga shukr, yaxshiman. Ko'rinishingiz juda ham ajoyib, ko'z tegmasam. Ha. Turmang, turmang onajon, turmang. Sizga hozir turish mumkin emas. Suyaklaringiz sinmagan bo'lsa ham. Shunchaki hozir holingiz yo'q. Kuchingizni yig'ib turing. Ha, nimagadir? Boshim aylanyapti. Bosh aylanish tabiiy holat. Hozir muolajadan keyin xudo xolisi yaxshi bo'lib ketasiz. Aha, ila, aytganingiz. Siz hozir birinchi o'rinda qiladigan ishingiz ko'proq uxlashingiz kerak. Aha. O'zim ham rost 3 kun uxladim shekilli. Uxladim emas. Balkim o'zim uchun 3 kun dam oldim deb hisoblang. Ha. Ma, mayli. Suhrob Sanjarovich. Labi. Qon bosimlari juda yaxshi. 120-80. Ko'rinishlari aytib turibdimi? Suhrob. Ha. Ha aytgancha, o'zimni tanishtirmayman. Ismim Suhrob, familiyam Otaboyev. Aha. Yoshingiz nechida? Yoshim 28 da. Xavotir olmang, xolajon. Yosh bo'lsalarda juda bilimli, aqlli doktorlar. Suhrob. Oyim nimani kutib? Har doimgidek uxlamadilar. Bugungi voqeani aytsam mikin, aytmasam mikin? Suhrob, nima deysan? Aytmaganing ma'qul. Onam yuragini siqib. Mayli. Keyin bir gap bo'lar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimi soya? Yaxshiman bolam. Necha uxlamadingiz? Sen nimaga kech qolding? Axir bugun navbatchilik kuni emas-ku bolam. O'zim shunchaki ishxonada qo'shimcha yordam kerak edi. Shunga yordam berib qolib ketdim. Bolam, shu kunlarda juda ham kayfiyating so'lg'in. Ilmiy ish qilding. Ha, ilmiy ish tugagandan keyin biroz odam dam oladi. Dam ham olganing yo'q, o'g'lim. Unaqa bo'lmaydi-ku, jon bolam. Ozgina bo'lsa ham o'zingni o'ylagin-da. Mehribon onam. Xavotir olmang. Xudo xolisa, yaqin orada ta'tilga chiqib, bemalol dam olaman. Bolam, Madina xonim qilgandi. Seni kutib uxlab qoldim. Men o'zim isitib beraman. Yo'q, oyi. Ovora bo'lmang. Ishxonada ovqatlanmagandim. Ruxsat bersangiz, men kirib dam olay. Juda ham charchadim bugun oyi. Xo'p, qorning to'q bo'lsa bo'ldi. Bir piyola choy ichish bo'lmasa o'g'lim. Ertalab ichaman. Mayli bo'lam. Bo'pti oyi. Sog'-salomat kelding, shukr. Xo'p. Yaxshi dam olay. Xo'p.
ularni birinchi ko'rganda nimaga tanimadim-a? Balki avariyaga uchraganlar uchunmikin. Juda ham o'zgarib ketibdilar. Sochlariga oq oralabdi. Yuzlarini ham ajin bosdi. Nigohlari ham juda ham o'zgaribdi. 22 yil o'tibdi orada. Qiziq. Agar ismim, familiyammi eshitmaganlarida ular meni aniq tanimasdilar. Qo'shlaring bo'lyaptimi? Bo'ladi. O'zingizniki chopa? Ha, ingliz tili o'qituvchimiz bizlarni oldingi safar ro'z urushdi. Bizga dars qilib bormaganding, shunga ro'z urushdi bizlarni. Kim bo'l? Ana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha. Sizlar? Voy, bu shirin bo'lang. Qayerdan keldingiz? Kim o'g'lar? Salligini chibini. Bu began emas. Bu sizlarning ukinglar bo'ladi. Hazillashyapsizmi dedi? İsmi Suhrob. Suhrob? Opalarni tanish. Qizim. Nega hazillashasan? Hazillashgan narsam shu. Oyim biladilarmi? Endi oyinga tushuntiramiz. Ha, o'g'lim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Rahmat oysa. Suhrob. O'g'lim. Qani, bolalar ukalarni uyga olib kiringlarchi. Oyilar bilan gaplashib olaylik. Olib kiring. Suhrob, kiraver bolam uyga. Olib kiringlar. Onasi o'tir, gaplashib olaylik. Yosh bola bo'lmagan, onasi kelib o'tirgan. O'g'lingiz 6 yosh bo'lguncha yashirib keldingizmi? Ha? Qizlaringizga sovchi kelay deb turibdi bo'y yetib. Esingiz joyidami o'zsiz? Mehribon, sekin iltimos. Bolalar eshitib qoladi hozir. Eshitsa eshitar. Bolalaringiz borligi endi sizga tushdimi? Qizlarimdan uyalaman, men ham tushun. Uyalaman? Siz uyatni bilasizmi? Aybim nima sizga o'g'il tug'ib bera olmaganimmi? Ha? Gapiring. Sekinroq gapir. Ko'chadan o'g'il orttiribsiz. Yaxshi, tabriklayman. Uyga ham yetaklab kelibsiz. Bunisiga qanday qilib chidaymi? Mehribon. Bo'ldi, iltimos. To'g'ri aybdormi, aybim bor. Tan olaman. Endi nima qilyo, ko'chada tashlab ketmayman-ku. Farzandim-ku. Endi erkak kishi bir adashadi. Hammasini bilaman, xabarim bor. Qizlarimni yaxshi ko'raman. Endi yoshlikdagi sho'xliklar endi mayli. Qo'y yig'lama onasi iltimos.
Barbera o'ylab topishgan. Avarası yok oğlum. Ahir sen hanımı yaxşı görürsən ki bolam. Xo'p, rahmat. Nima oğlum? Charchog'ing tarqamadi shekilli, a? Kayfiyatsizsan. Yoki biron joying og'riyaptimi bolam? Yo'q, oyijon. Hech qayerim og'riyotgani yo'q. Shunchaki bilmayman. Uyquga to'ymayapman. Charchoqman shekilli. Oğlum, tatilga chiqishing kerak. Biroz bahova joylarga borsang, dam olsang, charchog'ing yozilarmidi? Bo'ldi. Bo'ldi, oyijon. Sizga va'da beraman. Xudo xolisa, biroz ishlardan bo'shab oling. Faqat menmas, nimaga? Sizlar ham chiqasizlar men bilan birga. Shuning uchun, oyijon, ishga ketishmoqchiman. Duo qiling. Xo'p, bolajonim. Ilohim, Allohim o'z panohida asrasin. Ishlaring rivojini bersin, bolajonim. Sog'-salomat borib kelgin. Alloh aytdi. Bo'pti, oyijon. O'zingiz ixtiyot qiling, xo'p. Onamni senga, seni Xudoga topshirdim. Hamma aytganlarini qilgan, xo'pmi? Qara. Bir nima bo'lsa-da sendan so'rayman. Bo'pti, oyijon. Xo'p, bola. Kuzatib qo'yaman. Xo'p. Kuning yaxshi o'tsin, o'g'lim. Rahmat, ona. Charchamanglar, zerikmanglar. Oqibatlari va ular tomonidan keltirilgan zarar to'g'risida tushunchalar berildi. Shuningdek, fuqarolarimizga yo'l harakati qoidalari va harakatlanish xavfsizligi talablari misollar yordamida tushuntirib berildi. Sayyor sud yig'ilishiga asosan haydovchilik bilan shug'ullanuvchi fuqarolar, shu jumladan bir necha bor qo'pol qoidabuzarlik. Oyjon, choy qo'yaymi? Yo'q, choyim bor, bolam, rahmat. Suhrobjon yaxshimi qizim? Balki sizga dardini aytgandir. Kecha ertalab ham, mana hozir ham tushkun ahvolda yuribdi. Ish qilib tinchlikmi? Tortishib qolmadinglarmi, bolam? Chunki bolamni men bunaqa ahvolda ko'rmaganman, shuning uchun so'rayapman, bolajonim. Oyjon, o'zim ham hayronman. Kechasi bilan mecha qoqmay chiqdilar, hattoki joylariga cho'zilmadilar ham. Sababini so'rasam, keyinroq tushuntirarman dedilar. O'g'lim nimani tushuntirarkan keyinroq, ish qilib tinchlik bo'lsin. Bilmadim, oyijon. Shu hozir hech narsa so'rama deganlariga og'zimni ham ochmadim. Mayli, oxiri bahayr bo'lsin. Assalom. Assalom o'g'liman. Yaxshi o'tirsanmi? Mana bu senga. Ha. O'g'liman. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisan qizim? Opa, dadam keldilar. O'qish
çıkışım hakkında gəpləşmək üçün idim dedem bilen. Dedem, oğullar bilen avvarılar. Çünarlı. Benimce dedemge katta okuşum kızı bulması gerek ya mama. Benimce ham. Ular ki oğulları bulsa buldu. Üyümüzde kaç on geçe yaşayar ki ne? Opa, bu geçti burumuş uydu yaşaydı. İrtalap, koşumuz Maksud opa, uylarda bitti böyle payda boptu, dedi. Madişini bilmezsen, ha mihman, dedim. Madişini bilmeyi koldum opa. Doğru aydırsan. Eğer başkaları bilse, üstümüzde anla kuladı. Anne, opa, dugonalarım bilmese buldu. Bilse yaşar mende bulamız. Ovqat ne bo'ldimi oğlum? Oğlum, ertadan bog'chaga boradi. Qaysi bog'chaga? Nariga mahalladi. Faqat tushlikdan keyin kimdir bora olib kelish kerak. Ertalab mayli, men o'zim borib qo'yaman. Faqat men olib kelmayman, chunki darslarim bor. Meni ham vaqtim yo'q. Qizlarim, navbat bilan borib olib kelasizlar. Qiyin joyi yo'q. Nega? Talabmi bu? Balki mahalla dukamiz bordi, maqtanib yurarmiz, a? Qizim. Gap qaytaradigan bo'lib qopsanmi? Gap qaytarayotgan. Tiling chiqib qopdimi? Ha? Ey o'g'lim, kuymadingmi? Yur. Sen yürüt. Ayı, ben geyim ruhsatım da. Derslerim gibi bırak kalayım. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisizlar? Ha, rahmat. Men yo'g'imda shifoxona tinchlikmi hammasi? Ha, hammasi. Bemorlar, sog'lig'i? Yaxshi hammasi. Yaxshi. Aytgancha, Suroyya Mamadiyorova yaxshimilar? Ha, yaxshilar. Biroz xorg'inlar. Ha, yonlarga o'g'illari kelgandi, kiritmadim. O'g'illari? Ha, o'g'liman dedi. Yoshi nechida dedi? Menimcha 20 da. O'zingiz kirasizmi? Hozir kiyimlarni almashtirib chiqing. Bir-bir bemorlardan xabar olamiz, xo'p? Aha, xo'p. Bo'pti, charchamanglar. Jamshid, men senga aytdim, umuman kirgizma ichkariga uni. Nima bo'lgandan qat'iy nazar, umuman kirgizma. Bo'ldi, gap cho'zmagin. Yana nima kerakini bu ayolga? Bolam o'zimda qolgan bo'lsa. Fikri o'zgarib qoldimi, kana?
Oğlum bunda kaldıramıyım. İşxonasiga borsam, yo'q deydi. Manimchali o'zlari tayyorlab qo'yganlar. Shunga uyizga kelaverdim. Mana bu hujjat. Men uchun mana bu hujjat juda ham muhim. Tushunaman. Sizga juda ham og'ir. Shuncha yil ishonib yashagansiz. Lekin haqiqatni tan olish kerak. Biz nikoh o'qitganmiz. O'g'li bo'ldik. To'g'risini aytsam, bo'ynimda bo'lib qolgandi. Tug'ish tug'maslikni ikkilandim. Keyin Sanjar aka bilan kelishmay qoldik. Xullas, yangi hayot qurishga qaror qildim. Men chet elga ketyapman. Bolani Sanjar akaga tashlab ketaman. Farzand bir meniki emas. Uyam javobgar, to'g'rimi? Mendan nima istaysiz? Bolangizga onalik qilishimmi? Yo'q. Buni sizdan talab qilmayman. Bolani kim katta qiladi? Qanday katta qiladi? Bu Sanjar akaning ishi. Menga xorijga chiqib ketishim uchun ruxsatnoma kerak. Boladan qonuniy voz kechmoqchiman. Buning uchun Sanjariga kerak. Iltimos, ularga ayting. Men bilan aloqaga chiqsin. Mushuk sichqon o'ynab yurishdan foyda yo'q. Yaxshi qoling. Men bora qolay. Oyi, meni tashlab ketma. Meni o'zingiz bilan olib keting. Oğlum, seni dedin parklarga olib boradi. Xo'p. İşten kesildiler. Albatta olib boradilar. Olib bormaydilar dedim. Har kuni ertalab aldidilar. Meni olib keting. Oyijon, iltimos. Geçti. Unga nafaqat siz. Bolangiz ham kerak bo'lmay qoptida. Mehribon. Meni kechir. Bilaman, sen yaxshi ayolsan. Uni o'z farzandingni ko'ra olasan. Bunga hech ham shubham yo'q. Iltimos senden. Suhrobga onalik qil. Ona mehrini ber, iltimos. Yaxshi. Faqat bitta shartim bor. Qanaqa? Hammaga uni qo'shnilarga ham, qarindoshlarga ham mehribonlik uyidan asrab oldik deymiz. Bu haqda hatto qarindoshlarimiz ham bilmasligi kerak. Men burumur o'zimni ayiblab yashadim. Sizga o'g'il tug'ib bera olmadim deb o'zimni qiynadim. Birdaniga o'g'lingiz paydo bo'lib qoldi. Siz ham uyalmasdan uygacha yetaklab keldingiz.
Bunga ham chidayapman. Ajrashay desam, bu uyga ketib turibdi hamma qizlaringiz. Kundoshim bolasini qarayib turgan gaplarni ko'tara olmayman. Shuning uchun hammaga mehribonlik uyidan asrab oldik deb aytamiz. Boshqa yo'l yo'q. Qalay. Oyi. Bu yerda nima qilib o'tiribsan? Bor ichkariga kir. Menga unaqa qarama, tushundingmi? E. Bu yerda begonasan, tushundingmi? E. Gulsota. Nima qilganing bu? Ha, ukang-ku bu. Uka? Qanaqa uka? Yo'qoting buningizni. Suhrob bolajonim, bor ichkariga kirib turgan, xo'pmi? Bor seningni chaqirib kel. Xo'p. Gulzoda, oyim chaqiryaptilar. Ha, oye. Menga qaralaring. Menga ham oson emas. Ammo bolada nima ayib? Ha? Gulzoda, sil tashingni qara. Bilaman. Dadilardan xafasizlar. Lekin bu men bilan dadangning o'rtasidagi muammo. Biz gaplashib oldik. Suhrob endi shu oilani a'zosi. Imkon boricha unga yaxshi gapirlaring, yaxshi muomala qillaring. U bechora qayoqqa borsin? Onasi voz kechib ketdi-ku. Oyi, nima oyi? Ha, yaxshiman bolam. Bolalaring yaxshimi? Kuyov yaxshimi? Yaxshi o'tiribsizmi? O'tiribmiz. Qizim. Ukingdan ko'nglim xotirjam edi. Lekin bir haftadan beri kayfiyati yo'q. Na ochilib gaplashadi, na nonushtani chiroyli qilib yeb chiqib ketadi. Bunda o'tirib gaplashmay ham qo'ydi. Bilasan, har doim kayfiyati cho'y yuradigan bola biroz o'zgarganga o'xshayapti. Oh, qizim, ko'nglim g'ash. Voy, oyi, qo'y bunaqa gapni. Suhrob juda oilaparvar. Qizim, ish qilib dadang rahmatliga o'xshab. Keyin dadam ham bir adashganda, lekin har narsaning hikmati bor deganda, bugun mana ukam yoningizda, suyanchi. To'g'ri qizim. Ammo o'ylanib qoldim. Nega bunaqa g'alati bo'lib qoldi bu bola? Hech bunaqa bo'lmagandi. Xavotirlanmang. Balki shxonasida muammolari bordir. Oson kasbni tanlamagan. Siz istagandek shifokor bo'ldi. Bolajonim, Allohga shukr. Sen bilan singlingdan keyin Suhrob jonimni menga Alloh hadiya qilib berdi. Behisob shukr. Lekin baribir bola. Ko'nglim g'ash. Ish qilib tinchlik bo'lsin qizim. Oyi, keldingizmi? Mani olib ketasizmi? Oyi. Oyi. Sizni sog'indim, oyi. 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 Suhrob?
Bolam. Bola canım, ne oldu? Yaxşı mısın? Hı? Geldiniz mi ayı? Şu yerde mi bolam? Uxla Salim, uxla. Yine laksır adamı. Şimdi şu da laksırıydı. Lakin bola anca sanki organı koldu. Ben hem bunu organı koldum. Harkın uyumuzda kongurak boladı. Miyen yok ki kızlar izlese indemezden koyup koyadı. Bir günü Kuşak'ını sıxırıp kutardı. İndamasından eşitip durdu. Belki o şey sıra yadır ha? Korkma. Ona kim olmayız. Hamas yaxşı bolardı. Xolajon, yaxshi bo'lib qoldingizmi? Rahmat bola. Xudoga shukr. Ancha yaxshiman. Endi yo'llarda ehtiyot bo'lib yurasiz. Ha. O'zim xatoim bilan shu ahvolga tushdim. Ulgurarman deb o'ylagandim bola. Lekin shunaqa bo'lish kerak ekan shekilli. Peshonadagini ko'rar ekan odam. Balkim qilgan ayblarim uchun bu ham bir jazo bo'lsa kerak. Qo'ying xolajon, siqilmang. Beayib Parvardigor. Sizga siqilish mumkin emas. Qizim, Suhrobjon bilan anchadan bir-biriga ishlaysizlarmi? Ha, 4 yilcha bo'lib qoldi xola. O'sha kuni uni noqulay ahvolga tushirib qo'ydim-da. Taqdirning ishida boshqa shifoxonaga tushishim mumkin edi-ku. To'g'ri. Uni bir necha bor topishga harakat qilganman. Lekin yana tinch hayotini buzmaydi. Orqamga qaytganman. Ben onu taşıp gitgenimdi. Şu da yaş, kuda gidi. Eğer onu torgen bulsa, beni korup yana kan da ehval geçerken de bu hatır dedim bana. Kalı verse, yerim o hakkı eşçişine hem haklamazdı. Suhrob Sanjarovichning oilasi juda yaxshi. Yaqinda doktorlik dissertatsiyasini yoqladilar. Onalari ham keldi. Ular juda aqlli, zukko ayol ekanlar. Xolajon, siz menimcha kechikdingiz. Yana ham bilmadim. Kechikdim bola. Lekin shu darajaga yetishdi. O'sha onasini xizmat qildi ekan shunda xursam. Endi baribir qo'limdan hech narsa kelmaydi. Chunki ikkinchi turmushimda ko'rgan farzandlarim qayerdadir. Mana shunday akasi borligini bilishmaydi ham. Balkan bir kun kelib ularga aytib berarman. Yana qaydam balkim bir umr vijdon azobida o'tirman.
Xolajon, qo'ying, xafa bo'lmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Siz sog'ayib ketsangiz bo'ldi. Rahmat qizim. Mayli xolajon, charchamang. Rahmat qizim. Assalomu alaykum. Onam yaxshimisiz? Alaykum assalom. Bolam. Yaxshimisan? Rahmat. Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Ha. Xudoga shukr, yaxshiman. Sizga yengilligim bor. Ertaga ruxsat beramiz. Aytgancha, boyaga chiqib ketgan farzandlaringizmi? Ha. O'g'lim. Va yana bitta qizim ham bor. Yaxshi. Juda ham siz uchun jon kuydirishdi. Kerak bo'lsa har soatda telefon qilib, onam yaxshilanmi deb xavotir olishdi. Alloh menga mehribon farzandlar ato etdi. Xudo meni farzand baxti bilan siyladi. Lekin men bo'ldi. Yetar. Shuncha yil qiynaldingiz, siqildingiz. Ana endi bu yog'iga siz baxtli bo'lishingiz shart. Tushunarli? Bilasan. Hiç kaçan seni ayacağım da kırp yıllatma geri yasına çıkmaydı. Geçer şu bir kırası. Kulağım teyde o bozun yereyle duradı. Koy. Buldu. Buldu. O yüzü sıkmay. Man. Allah qachon kunlarni esdan chiqarganman. To'g'rirog'i mehrlar bilan menga bergan tarbiyalari bilan hammasini unutganman. Oyimlardan buning uchun juda ham minnatdorman. Meni ulardan minnatdorman. Seni yaxshi tarbiyalashibdi. O'qitib, yaxshi inson qilishibdi. Shukr. Dadam olamdan o'tganlardan so'ng onam yanada qattiqroq mana tarbiyamga, o'qishimga vaqt ajratib shu kunga kelishimga sababchi bo'ldi. Odamzod yoshayotgan sari farzandiga suyanib qolarkan. Ularni ko'ziga qarab turarkansan. Bilasan, Suhrobjon bola. Sen uchratganimdan bir tomonni judayam xursandman. Bir tarafdan esa xafasiz. Tushunaman sizni. Buning uchun o'zingizni ayblamang. Xo'p, oyijon. Baribir mani tiqqansiz. Xo'p. Ay jonim bolam. Kecha seni nega izlamadim? Pushaymonman,
Cemal Mahpalam. Onam. Bana ben taptizim. Sağ olmamdan. Katta doktorman. Mənimlə xatıram. Allahım, çevərləgən qarabaram. Şuna qar. Əgər şu maşini vurup gitməgədə, yox ki, boşuna kəsəl bana qalmış, gədi səni qormazdım ki, bu. Onan, hazır. Siz deyəm, öz ingizini, öyle ingiz var. Mən deyəm, hazır. Qayta ötmüşünü kol edəyəm bəlsək, siz tarafga, men tarafga yoqmasligi tabiiy holat. Shuning uchun qandoq bor munosabatlarimiz shunday qolgan yaxshi. Lekin xotiram yo'q. Mani onam ikkita. Nima xizmat bo'lsa, qanaqadir yordam kerak bo'lsa, begona kelmay, xo'pmi? Bo'ldi, o'zi sig'may, hop. Suhrobjon, men rozi bo'lgim. Yig'lashlik yo'q, hopmi? Yig'lashlik yo'q, kayfiyatni ko'taramiz. Biror narsa kerak bo'lsa yetarsiz, hop. Bemorlarni borib ko'rib kelay. Boring, shukr bo'ling. Taxim onasini topib oldi, biz bilan ish bo'lmadi, ishmasin. Bo'pti, onajon. Men yana kelaman, hop. Hop. Suhrobjon, ben de razı boyum bana. Ben, ben razı boyum. Shu jumladan bir necha bor qo'pol qoidabuzarlik sodir etgan haydovchilar taklif etildi. Tuman ma'muriy va jinoiy ishlar bo'yicha Oyijon, qizim, yaxshi o'tiribsizmi? Xonimni tayyor qilib, gazga qo'ydim. 45 daqiqada tayyor bo'ladi. Baraka topsin. Soatlarni ham qo'yib qo'ydim Oyijon, endi o'g'lingizga salib bo'ldi. Qo'shnidan qatiq ham olib chiqdingizmi? Qatiqsiz ichmaydi. O'g'lingiz olib keladilar Oyijon. Ha, bo'pti, aytib yuborgan bo'lsa. O'zlari har doim ko'tarib keladilar. Qatiqni yaxshi ko'radilar. To'g'ri, to'g'ri. Oy, Suhrobjon bolam juda ham xonimni yaxshi ko'radi, bilasizmi? Yetishmasligidan dalolat beradi. O'zi hamchi. Ana shu xamir yoyganda mendan ham ustida yupqa qilib yoyadi. A Suhrob akam xamir yoyishi bilan ham jon. Bilmasmidingiz? Rostdan yo'q. Aytib bermaganmi? Bilasizmi qizim? Bir vaqtlar Suhrobjon bilan xonim pishirib sotganmiz. Yo'q, Oyjon. Rost. Dadamiz rahmatli to'satdan yurak xurujidan vafot etdilar. Ana shu qo'limdagi chang bosgan diplomimda ro'zg'or yuritishim kerak edi-ku. U yoqqa bordim ish so'rab, bu yoqqa bordim ish so'rab, xullas ish topilmadi. Yana diplom bechorani bir chekkaga qo'ydim-da. Keyin xonim pishirib sotaman deb ahd qildim. Shunda Suhrob yosh bola edi. Ikkalamiz xonim pishirib bozorga olib chiqdik bolam. Ana shundan beri xonim yeyishni ham yaxshi ko'radi. Har doim xonim qilganimda menga charchamasdan qarashadi. Hatto o'zi xamirlarni ham yoyar edi. Ishoning, sizga aytmabdi-da bolam. Allohga shukr, hammasi orqada qoldi qizim. Oyjon, o'zi Suhrob akamga juda ham yaxshi tarbiya bergansiz. Rahmat sizga. Go'zal xonimlar. Voy, xush keldingiz bolajon. Bu deyman, xonimni qidirib chiqib ketibdi-yu. Kim pishirdi? Albatta menda. Sen? Kelinim. Qo'lim shirin-ku, bilmaysizmi? Tanimkan Oyjon. Sendan yaxshi pishiryapti.
Desen? Pişirişimle uyanım. O'zi o'tgan safar xonim yemadingiz-ku, shunga oyjon aytgandilar. Bugun o'g'lim vohli keladi, xonim qilib qo'ying deb. Oyjon qarang, ko'ngli sezgan ekan, vohli keldilar. Sizlarni menga xonim qilib qo'yishlarini bilgan holatda sizlarga bir xush xabarim bor. Voy. Nima ekan? Xush xabar, ayta qol bolam. Xush xabar. Xullas, ishxonam dilani menga qarab turib, Zuhro sen judayam qiynalib ketding. Sen dam olishing kerak. Sen bugundan boshlab ta'tilga chiqishing kerak dedi. Yo'q. Meni bolam ham dam oladigan kuni bor ekan, qizim. Shunaqa. O'shaning uchun tezroq kelishinglar. Qayoqqa boramiz? Tez-tez hal qilinglar. Dubayga boramiz-da. Ayoch. Bo'ladi. Dubayda nima bor? Issiq joyda. Yo'q, o'zimizda mana Oqtosh bor, Kumushkon bor, Chorvoq deysizmi? Har taraf chinni-chiroq. Undachi, oyjon, Turkiyaga borsang-chi, sal-salqinroq Dubaydan ko'p. Bolajonim, Turkiyada nima bor? Ana Farg'onaga boraylik, a? To'g'ri. Meni kursdoshlarim ham bor, bilaman. Hali ham men borsam bag'rini ochib kutib oladi. Etib berganman senga, bolam. Oyjon, o'g'lingiz o'zi bir marta chiqtirlar-yu ta'tilga. Shunda yaxshiroq joyga bora qolinglar. Nima demisiz qizim? Chet elda nima bor? Samolyot sarson, bilet sarson. Undan ko'ra shartta mashinaga o'tiramiz yoki Chorvoqqa, yoki Oqtoshga, yoki ana Farg'onaga. Juda ham borgim kelyapti, bolam. Qayerga borasan? Oyjon. Xohlagan joyga faqat kelish olinglar, mayli. Men O'zbekistonimdan hech bir joyga chiqmayman. Yoki Farg'ona, yoki mana yon boshimda hamma yoqda dam olish joylari bor tog'larda. Iloji yo'q. Ona rozi, Xudo rozi. Onajon, siz bilan qayoqqa desiz boraveraman. O'sha yerga boraman men. Tushunarli. Demak, kelishdik. Bu safarga ta'tilni O'zbekistondan chiqmagan holatda ekskursiyalar orqali har yerga boramiz. Mayli. Mayli ojon. Siz bilan bo'lsa qayerga bo'lsa ham boraman. Asalga ketay bolajonlarimdan. Iltimos. Qornim ochib ketdi. Maylimmi pishgandir bu xonim. Voy, hozir qatta olib keldingizmi? Chiqing qo'shninikidan olib keling. Olib keldim, bor tez-tez bo'l. Olib keldilar mana ojon. Tayyorlik qiling. Bolam, ana bo'lib pishirdimmi? Men yordamlashdim. Ha, shunaqa demaysizmi? Maqtab qo'ysang nima bo'ladi sen ham? O'zi pishirdim, o'zi pishirdim. Qo'lingiz boshqachada, oyijon. Senga o'xshab bir kun xonimchi bo'lib ketadi u ham. O'zim o'rganayman. Kim qanday xulosa qildi bilmadim-ku, lekin men o'zim uchun kerakligini oldim. Agar sizda ham shunday bo'lsa, benihoyat xursandmiz. Zero sizlarga namoyish qilayotgan voqeamizni hammasi oramızdaki adamların hayatı. Salomat bo'linglar.